Azizler, konserimizin növbetteki iştirakçıları Dani İlyasov rahbarlığındaki yenge vokal grupu. Biz Dani İlyasov'na Uzbekistan Radyosu'nun estrada orkestriga dirijörlük qilgan paytlarini yaxshi eslaymiz. Hamda Dani İlyasov yalla vokal ansamblida ham bir necha yillar mobaynida ijod qilgan. Yaqinda esa Dani İlyasov O'zbekiston yulduzlari ijodiy uyushmasi qoshida yangi bir estrada guruhini tashkil etgan va hozir mana shu o'z rafiqalari Mamaraxon Qurbonova bilan birgalikda mana shu estrada guruhida ijod qilishmoqda. Dani İlyasov, Mamaraxon Qurbonova.